Something in your eyes was so inviting. Something in your smile was so exciting. Something in my heart. Geliyor bir hoşayım siz mi? Assalamu aleyküm. Hamim. Ve aleyküm assalam. Hoş geldiniz ustaz. Şah bo'ling. Elyorbek shaxmat o'rganmoqchi ekansiz. Ha, shunaqa. Tanlovingizni qo'llab-quvvatlaymiz. Nima uchun o'rganmoqchisiz? O'zi bolalikdan orzuim bor edi shaxmat o'rganishni. Keyin ko'pchiligiga qarasam, Yevropada, xorijiy mamlakatlarda turnirlarda qatnashyapti. Shu mana o'rganib boshidan noldan o'rganib, keyin shu katta turnirlarda qatnashsammi degandim ustoz. Tarixdan ma'lum, Amir Temur davrida ham va undan oldingi keyingi davrlarda ham sharqda, xususan Hindistonda, keyin arablar yurtida va Markaziy Osiyoda bizning yurtda ham juda ham keng tarqalgan o'yin bo'lgan. Ular ham shunaqa shaxmatdan foydalanishgan ustoz? Albatta, shaxmatni dastlabki ko'rinishlari bundan farq qilgan. Ularning nomi chaturanga hindlarda, arablarda keyin esa shatranj nomlari bo'lgan. Ba'zi bir sipohlar keyinchalik o'zgargan. Lekin hozirgi holatga kelgunga qadar mana shu tabiiy bosqichlarni bosib o'tgan. Ko'pchilik qoidalar saqlab qolingan. Lekin yangiliklar ham kiritilgan. Ustoz, qarang, mana xorijiy o'sha katta turnirlarda qatnashayotganlarni o'yinlarini ko'rganimdanoq o'rganishim kerak. Ya'ni u qanaqa yurish qilyapti? O'zi qayerdan boshlangan yurish? Men to'g'risi shaxmat bo'yicha menimcha bir bahoga loyiq bo'lsam kerak. Shu iloji bo'lsa 5 baholik bo'lishim kerak. Juda ham yaxshi. Agarda maqsadlar oliy bo'lmasa, unga yetish qiyin bo'ladi. Unda shaxmat o'ynaymizmi hozir? Yo'q, dastlab shaxmatni boshlang'ich bosqichdan boshlab o'rganamiz. Ya'ni noldan deyiladi-yu. Ha. Buning uchun shaxmat taxtasidan boshlaymiz. Bu teng tomonli to'rtburchak. Qarang, mana shunday tursa ham bo'ladi. Biroz burib qo'ysak ham bo'ladi. Go'yoki hech narsa o'zgarmagandek. Lekin shaxmat taxtasi ikki raqib o'rtasida shunday turadiki, o'ng qo'lingizni ko'rsating. O'ng qo'lingiz ostidagi burchak oq rangda bo'lishi kerak. Mana shunda to'g'ri turgan bo'ladi. Oq. Tasavvur qiling, mana bunday qo'yib qo'ydingiz. Qora. Rang qanaqa bo'ldi? Qora bo'ldi. Bunda holatda o'ynab bo'lmaydi. Ha. Birinchi qoidani bildingiz. Shunday. Shaxmat taxtasi ikki raqib o'rtasida shunday turadiki, o'ng qo'lim ostida burchak oq, katakcha bo'lsa oq rangda bo'ladi. Endi bu yerda harflar va raqamlarni ko'ryapsiz. Ranglar borasida, demak, oq qora deb o'rganamiz. Hozir oq emas yoki och va to'q rang deb o'rganishimiz mumkin. Jami 64 ta katak va uning teng yarmi 32 tasi to'q rangda, 32 tasi och rangda. Harflar 8 ta va raqamlarni ko'ryapsiz. Harflar va raqamlar shaxmatdagi yo'laklarni belgilab beradi. Ya'ni harflar bilan belgilangan yo'laklar bu vertikallar lotincha nomi. O'zbekchalashtirsak, bo'ylama yo'laklar desak bo'ladi. Masalan, mana bu A vertikali, B vertikali, C vertikali, D vertikali, E, F, G, H. Endi raqamlarni ko'ryapsiz. Arab raqamlari 1 dan 8 ga qadar. Va bu ko'ndalang yo'laklar ko'rib turibsiz. Lotincha nomi gorizontallar. Gorizontal. Demak, birinchi gorizontal, ikkinchi gorizontal, uchinchi, to'rtinchi, beshinchi, oltinchi, yettinchi va sakkizinchi gorizontal. Bu yo'laklar orqali ham shaxmat sipohlari harakatlanadi. Va shaxmatda yana bitta harakat, sipohlar harakatlanuvchi yo'l bor, buni diagonal deymiz yoki qiya yo'lak. Shaxmatda ikkita eng uzun qiya yo'lak bor. Mana ko'rib turibmiz, och rangda H1 katagidan boshlanayapti va A8 katagida tugayapti. H1 A8. Qora rangdagisi esa A1 katagidan boshlanayapti va H8 dan tugayapti. Va ilg'ab olgan bo'lsangiz kerak, demak har bir katakning nomi bor. Bu katakning nomi
harf va raqam tutashidan kelib chiqadi. 8 A deyiladimi shu? Yo'q, adashdingiz. A 8 deyiladi. Ha, harf oldin, harf oldin, raqam keyin. Eslab qoldingizmi? A 8. Yashang. Mana bu katak nima deb ataladi shunda? Bu dastlab harf. Voy, o'zimning oldimda harf bor-ku. D 3. Yashang. Demak, mana shunday qilib har bir katakni nomini aytishimiz kerak. H 4. Yashang. Xo'p. S 5. C 5. S 5 desak bo'ladi. Endi shaxmat taxtasining markazi degan tushuncha bor. Hozir men sizga markazni ko'rsataman. Futbol maydonining markazi qanaqa shaklga ega? Aylana? Aylana. Bizda esa markaz ko'rib turibsiz, xuddi doskaga o'xshab to'rt burchak. Demak, E 4, D 4, E 5 va D 5 kataklar. Mana shu kataklar doim yodingizda tez aytar ekansiz, men eslab qola olmasam. Eslab qoling. E 4, D 4, E 5, D 5. D 5. Ha, mana shu to'rtta katak shaxmat taxtasining markazi hisoblanadi. Shaxmat taxtasining markazi juda katta ahamiyatga ega. Chunki tasavvur qiling, bu yerda joylashgan sipoh taxtaning istalgan chetiga juda tez yetib boradi. Taxtani markazini qancha tez mustahkam egallab olinishi o'yinchiga tashabbus beradi. Tushundingizmi? Demak, hozircha siz, ha, hozircha siz markaz qayerda ekanligini tushunsangiz yetarli. Xo'p. Bilib oldingiz. Endi xuddi futbol degidik, shaxmat taxtasida ham qanotlar bor. Shaxmatdagi eng muhim sipohlarni qo'ydim, menga o'xshab qo'ying. To'g'ri qo'ydimmi? Farzin qanoti va shoh qanoti deb ataladi. Ha. Xo'p, shoh, shoh. Yo'q, eng bo'yi uzun va baland, hashamdor ko'ringani shoh bo'ladi. Ha. Demak, uni yonidagi 3 ta bo'ylama yo'lak, ya'ni vertikal, 3 ta vertikal, hozirgi ko'rib turganimiz H, J, F. 3 ta vertikalda 8 tadan katak bo'lsa, jami nechta katak bo'ladi? 24 ta. Matematikadan yaxshisiz ekan. 24 ta katak shoh qanotini tashkil etadi. Va A, B, C vertikallaridagi yana 24 ta katak farzin qanotini tashkil etadi. Tushundingizmi? Tushundim. Shoh qanoti, farzin qanoti. Keyingi darslarimizda biz o'ng, chap, o'rta degan iboralarni ishlatmaymiz. Markaz, farzin qanoti, shoh qanoti degan iboralarni ishlatamiz. Eslab qoling. Charchamadingizmi? Yo'q, qachon boshlaymiz o'yinni? O'yinga juda ham shoshqaloqlik qilyapsiz. Hozir endi sipohlar bilan tanishib chiqamiz. Shaxmatdagi eng muhim sipohni oldim. Xo'p. Yo'q. To'g'ri tanlang va E yo'lagiga qo'yamiz. Bu shoh. E yo'lagida shoh bor. Shaxmatdagi eng muhim sipoh. Shohni o'yin davomida olib tashlash mumkin emas. Yagona sipoh o'yin oxirigacha qoladi. Boshqa hamma sipohlarni urib olib tashlash mumkin. Shoh demak o'yin oxirigacha qoladi. Shoh olib tashlansa mod bo'lib qoladimi? Yashang. Mod bo'lib qolganda ham olib tashlanmaydi. Ha, mod bo'lganda o'yin tugaydi. Tugaydi. Demak, raqibni to'g'ri, raqibni yutish uchun uni aynan shohini mod qilish kerak. Mod nima ekanligini keyin o'rganamiz. Ikkinchi bir holat bo'ladi, pot degan tushuncha bor. Pot? Ha. Eslab qoling. Pot. Mod bu mod qilgan tomonga g'alaba keltiradi. Ha. Mod bo'lgan tomon esa mag'lub bo'lgan bo'ladi. Unda potning nima keragi bor? Pot tushunchasi esa modga o'xshash, lekin pot holatida hozirgi qoidalarga ko'ra durang qayd etiladi. Tushundingiz? Shaxmatda durang ham bo'ladimi? Shaxmatni juda go'zalligi ham shundan iboratki, albatta ba'zan biz shaxmat sipohlarini kuchini solishtiramiz, lekin kam kuch bilan durangga yoki g'alabaga erishish ham mumkin. Har doim ham son muhim emas. Sifat ustunroq kelib qolgan holatlar bo'ladi. Demak, mana shu pot holati zaif tomonni imkoniyati hisoblanadi. Durang qilib olish. Demak, shaxmatda g'alaba uchun 1 ochko, mag'lubiyatga 0 ochko. Durangda 1 ochkoni 2 ga bo'lamiz.
Elyorbek, ba'zi bir gaplarimga xafa bo'lmaysiz. Lekin shaxmatni o'rganishni niyat qilgan bo'lsangiz, sistemali deyiladi, ya'ni muntazam shug'ullanishlar bo'lishi kerak va bular vaqt borasida belgilangan bo'lsa yaxshi bo'ladi. Masalan, siz bir kunda bir necha soat shaxmatga bag'ishlagan bo'lsangiz, shu vaqt ichida xayolingizni biror narsaga sochishni tavsiya qilmayman. Xo'p, uzr. Demak, davom etamiz. Shoh haqida tushunchaga ega bo'ldingiz. Shoh eng muhim sipohligini bildingiz. Eng muhim sipoh chiqib ketmaydi. Uni olib tashlash mumkin emasligini bildingiz. Oxirgacha turadi. Ha, uni mot qilish mumkin ekan va uni pot qilish mumkin ekan. Endi keling, shohni yurishlarini ham ko'rib chiqamiz. Xo'p. Oq shoh qora katakda turadi. Qora shoh oq katakda turadi. Oq tosh qora katakda. Buni qora tosh oq katakda. Tez aytish tarzida eslab qoling. Oq shoh qora katakda, qora shoh oq katakda. Bir necha bor takrorlang. Oq shoh qora katakda, qora shoh oq katakda. Oq shoh qora katakda, qora shoh oq katakda. Eslab qoldingizmi? Mana bunday qilib eslab qolsa ham bo'ladi. Chunki sizga harflar va raqamlari yo'q bo'lgan taxtalar ham uchrab qoladi. Balki o'zingiz uchun chizib olarsiz, masalan. Demak, shoh boya biz aytib o'tgan yo'laklarining barchasida yuradi. Boya qaysi yo'laklarni aytgan edik? Bo'ylama yo'laklar. Demak, vertikal. Vertikal bo'ylab yashang. Ko'ndalang yo'laklar. Xo'p. Gorizontal. Gorizontal yo'lak. Va qiya yo'laklar. Nima edi qiya yo'lakning? Lotincha diagonal yo'nalish. Diagonallar bo'ylab harakatlanadi. Faqat eng qiziq tomoni shundaki, shoh faqat bir katakka harakatlanadi. Istalgan tomonga, hozir aytgan 3 ta yo'nalishimizda bir katak harakatlanadi. Bitta savol bersam maylimi? Bemalol. Unda buni shohligi qayerda qoladi? Yashang. Aynan shohligi ham shunda. Chunki u hech qayerga shoshilmaydi. Bir qadamdan yurib bo'lsa ham ko'p masalalarni hal qiladi. Tushundingiz-a? Demak, tezkorlik borasida uning juda ko'p askarlari bor. Demak, shohni harakatlantirib ko'ring. Bitta yuramiz. Istalgan tomonga, ha. Harakatdan so'ng albatta qo'lni uzish kerak. Qoida bo'yicha shunaqami? Ha. Mana bu xato. Yana bitta qoida. Ya'ni shoxlarning bir-biriga eng yaqin kelgan masofasi ularning o'rtasida hech bo'lmaganda bitta katak qolishi kerak. Ha. Shoxlar bir-biriga operatorlik xato ketyapti. Quyosh ko'p tushyapti. O'shanga hozir joyi almashtiramiz. Nega? Yaxshi. Yashang, aytdim o'zi bu qizib ketdim deb. Elyorbek, o'tib ola qolamiz. Xo'p. Bo'ldi, o'tib olamiz, o'tib olamiz. Faqat donalarga yordam berasiz. Ustoz keling. Mana salqingina. Ha, yashang, bu boshqa gap. Demak, davom etamizmi? Bitta yuradi. Istalgan tomonga. Va o'rtada. Mana siz bilan shaxmat taxtasini o'rgandik va birinchi shaxmatdagi eng muhim sipohni o'z o'rniga, ya'ni boshlang'ich holatdagi joyiga joyladik. Ha, endi muhimlik borasida davom etadigan bo'lsak. Uzr. Alo. Ha, jama. Qanday? Mazang yaxshimi? Ishlaring yaxshimi? Elyorbek. Ha, rahmat. Xo'p. Menga farqi yo'q. Biz vaqtni kelishganmiz. Kelishilgan vaqtda dars tugatiladi. Va telefon qilaman o'zim. Yana bir narsani eslatib o'taman. Shaxmat musobaqalarida mana shunday harakatlar uchun shu harakatga yo'l qo'ygan o'yinchiga mag'lubiyat yoziladi. Tushunib oldingizmi? Tushundim. Ya'ni
shaxmatchining xayolini buzadigan hech qanday harakat qilish mumkin emas o'yin paytida. Diqqat muhim. Diqqatni buzish yoki raqibga biror xalal beruvchi harakatlar qilish mumkin emas. Buni hozirdan o'zingizga odat qilib olsangiz, bu siz foydangiz. Bor, xo'p. Demak, ikkinchi sipohni olamiz. Bu shohni yonida turadi. Malikasimi? Malika inglizchada, masalan, bu king bo'lsa, bu queen. Queen, queen. King, queen. O'zbekchasiga shoh va vazir. Lekin aniq nomi farzin. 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 Xo'p, shoh va farzin. Shoh va farzin. Demak, farzinimiz E1 emas, D1. D1 da. D1 da farzin. Qorasi esa D8 da. Sizda shunaqa. Endi bunga qoida, buni joylashuvga qoida. Farzin o'z rangini yaxshi ko'radi deb eslab qolasiz. Ha. Tushundingizmi? Farzin o'z rangini yaxshi ko'radi. Farzin o'z rangini yaxshi ko'radi. Ya'ni oq farzinin oq katakchada, qora farzin qora katakchada turibdi. Shohdagi tez aytish esingizdami? Oq shoh qora katakchada, qora shoh oq katakchada. Farzin esa o'z rangini yaxshi ko'radi. Farzin o'z rangini yaxshi ko'radi. Tushundim. Tushundingizmi? Farzinlar shaxmatdagi eng qudratli sipoh. Agar ularni raqamlarda kuchi baholansa, bu 9 ballga baholanadi. Nega 10 ball? O'zi maksimal 10 ballmi? Yo'q, maksimal 9 ball. Chunki piyoda 1 ball sifatida olingan va har bir sipohni kuchi nechta piyodaga teng bo'lishi mumkin degan mezonda o'lchab borilgan. Uni hamma sipohlarni kuchini baholaganingizda yaxshi tushunib olasiz. Hozircha siz farzinni kuchi necha baholanishi? 9 ball. 9 ni eslab qolsangiz bo'ldi. Xo'p. Endi farzinning qudrati nafaqat bal bilan baholanadi, balki uni harakatida ham aks etadi. Bu o'sha shaxmatda mumkin bo'lgan yo'laklardan barchasidan yuradi. Bu vertikal, bu gorizontal, bu diagonal, ya'ni bo'ylamasiga ham yuradi, ko'ndalangiga ham yuradi va qiya yo'lakdan ham yuradi. Demak, farzinning harakatlariga keldik. Sizda oq sipohlar farzinni harakatlantirib ko'rishingiz mumkin. Xo'p. Sal oldin aytdingiz-ku, vertikalda ham yuradi. Ha. Demak, diagonalda ham, diagonalda ham, gorizontalda ham yura oladi. Demak, xohlaganicha yura oladi shu mana. Ha. Mana xohlasa 1 katak, xohlasa 2, 3 katak ham va shu yerda to'xtab turasiz. Voy shoxlarni aytdik, bir-biriga yaqin kela olmaydi. Bu qoida farzinlarga tegishli emas. Farzinlar bemalol bir-birini yoniga istalgan tomonda, vertikal tomondan ham, gorizontal, diagonal tomondan ham yaqinlasha oladilar. Tushundingizmi? Tushundim. Harakatlantirib ko'ring. Xo'p, bu yoqqa qarab yurdim. Mumkin. Diagonal bo'ylar. Istasa 1 katak, istasa 2 katak, 3, 4, 5, ya'ni shoximni oldiga kelib oldim. Imkon darajasida harakatlanish mumkin. Bu katakka qarab chopdim. Mumkin. Shunday harakatlar qilsa bo'ladi. Tushunarli. Menga qarab siz ham tanlang shu sipohni. Xo'p, mana bosh qismidan eslab qolsak bo'ladi. Nomini taxmin qilib ko'ra olasizmi? Eshitgan bo'lsangiz kerak. Fil emasmikin? Yo'q, yo'q. Fil emas. Mana bu biror inshootni eslatyaptimi? Ha, binoni qanaqadir minorani. Bashniya deyiladi. Ha, minorani. Shunaqa atama bor. Minora. Minoraga o'xshagan sipohimiz bu xalqimizda to'ra deb tanilgan. Aniq nomi, demak, ruh deyiladi. Demak, Elyorbek, shaxmat taxtasining to'rtta burchagida joylashgan sipoh ruh. Bu farzindan keyingi ikkinchi qudratga ega bo'lgan sipoh. Demak, ruhlarni harakatini aytdik, vertikal va gorizontallar bo'ylab va bunda ham cheklovlar yo'q. Ya'ni u ham taxtaning bir chetidan ikkinchi chetiga bitta harakatda bosib o'tishi mumkin. Mana. O'zimni uyimga olib kelib qo'yaman. To'g'ri qilyapsiz, qani joygacha harakatlantiramiz. Mana. Birinchi keldi. Va mana shaxmatdagi ancha sipohlarni biz joyiga joylab oldik. Bugungi vaqtimiz tugadi.
Va yana bir gapni sizga aytib qo'ymoqchiman. Shaxmat bu ummon. Unda qushlar suv ichadi. Fillar esa cho'milib olish mumkin. Keyingi darsni bo'lishi o'zingizni harakatingizga bog'liq. Strangers in the night, exchanging glances, wandering in the night. What were the chances we'd be sharing love before the night was through? Something in your eyes.